Assalomu alaykum. Abbosxon Trans yo'lovchi tashish xizmati sizlarga Moskva Toshkent, Moskva Tojikiston, Sankt-Peterburg Toshkent Tojikiston, shuningdek O'zbekistonning istalgan yeriga pochta yetkazib berishni yo'lga qo'yganini e'lon qiladi. Murojaat uchun ekraningizda ko'rib turgan telefonlarga telefon qilishingiz mumkin. Mana bo'ldi, Nexus chiqildi, navorot. Bir boshdan aytib o'taman, nimalar qilinganini. Önce uçurtman, tablolar kılındı. 222 dizayn kılındı. Tablolar, patsitkeler. Mercedes deflektörle koyuldu. Yön edigen. Matu ve Aquaprint kılındı. Polni salon. Kuruşu yolu. Kupçuluğu ama iPhone'da ramkelerle kımıydı. iPhone'da ramkelerle kılıyordu. Android monitor koyuldu. Вообще зор чықты. Акопринтлары көрсін болса. Рулын алмаштырамыз енді. Хром кнопкалары қалды. Хром кнопкалары вообще идеальный, сыпатлыге болды. Кімге шынақы наурутлы керек болса, номер жазып қоямыз, телефон қысыңыз. Арзан нақты қыдырамыз. Bo'ldi, mana hozir bizda ushbu ko'rayotgan bo'lsangiz, Mercedes rul qo'ydik. Coupletga 205 modelli ko'rada AMG variant, orqa lift stoplari AMG. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, o'sha ledlarni ham o'rnatib berganmiz, bu yerda signal chaladi. 2 mana 705 mikrofon qo'yib berganmiz, ko'rayotgan bo'lsangiz. 2 mana T89 video registrator, keyin har doimgidek 7500S antiradarimiz. Agar kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, telefon qilsangiz, chiroyli qilib o'rnatib ham beramiz. Mashina juda ham zo'r chiqdi video. 2 mana tepa video registratorli rullar bilan mas chiroyli chiqdi. Rullar o'sha yaxshidan bo'ladi. Agar kimda Cobalt bo'lsa, kelsangiz, sizlarga ham shuni chiroyli qilib qo'yib beramiz. 2 mana 705 mikrofonimiz ham o'sha ramkalar bilan bezazorni tushgan. Bo'ldi, mana hozir bizda o'sha Spark mashinamiz ham tayyor bo'ldi. O'sha chotki chiqdi, lekin mana hozir uzoqdan ko'rsamiz sizlarga. Vashcha lekin zivar chiqdi. Mashina o'ziga yarashdi. Keyin chotki o'sha aqlli narsalar qilingan. O'sha mana Mercedes deflektor yonadigan qo'ldi. 2 mana Mercedes soatimiz qo'ldi. Keyin avariyaning knopka. 2 mana shu Android monitor o'sha qotmaydigan yaxshidan qo'yilgan. Keyin mana polni salon Aquaprint bo'ldi. Mana deflektorimiz ham bu yoqda turishi qanaqaligi. 2 mana xromiy knopka. 2 mana o'sha Mercedes rul AMG tegi tekstdan sportdan qo'ydi. 2 mana o'sha har doimgidek Mercedes zajigani qo'yilgan. 2 mana o'sha bu yoqchas Aquaprintlari Gentra Diamond Aquaprint. 2 mana o'sha xromiy knopkamiz glavniy detallar. Agar kimga shunaqa navrotlik kerak bo'lsa, telefon qilsangiz, chiroyli qilib Abdushi kelishtirib qo'yib beramiz. Kerak bo'lsa telefon qilinglar. Bo'ldi, mana hozir bizni Sparkga ko'rayotganingizda o'sha Porsche rul qo'yib berdi. 2 mana skidka narxida $18 yonadigan deflektorimizni qo'yilgan. 2 mana Captiva Scores qo'yildi. Shu ko'rayotgan bo'lsangiz, mashinaning vidini ancha-uncha ochib qo'yapti. Shu mana Porsche rulimiz kimga qiziq bo'lsa, $115 qilib berdi. Mashinani juda ham vidini ochib qo'ydik. Keyin ushlanishlari ham juda ham udobniy bo'ladi rul. Deflektor kechqurun shu o'zini svetidan Brizoy shu podsvetkalardan qo'lgan kechqurun yonadi. Keyin o'sha Captiva Scores'imiz bu ham yonadi. Bu Captiva Scores'imiz o'sha originalini 100 ming so'm qilib beramiz. Sinovkasi 70 ming so'm bo'ladi. Rulimizning sinovkasi bo'lsa
150 ming qidiramiz. O'sha mana ikkita lipsopiga danli signallar ulangan. Kimga kerak bo'lsa bola telefon qilinglar, chiroyli o'rnatib cho'tki qilib beramiz. Asoxta. Так, bo'ldi mana Buxoramizda ham tuninglar qilingan mashinalar bor ekan. Next 2 Lambo pedla qo'yilgan mashinalar, eshiklari tepaga ochiladigan. Orqa spoiler. Tepa ham bilmadim, bu Mercedes dizaynli orqa fari bo'lish kerak. Orqa bagajnik ochilishini ko'rsatib beramiz, bosing. Bo'ldi sistema. Sistemasini men yaqindan sizlarga tanishtiraman, mana Bas endi. Так, мошта. Айдамыз. Сен кочи. Оу. Айдамын телеграф ашу. Ассаламу алейкум амага. Onisiyle ben daha Captiva gittiysem monitorla koy veremez. Captiva tur rum koy veremez anatomi. Bugün ben daha çiplerimiz ekleyen. Bismillahirrahmanirrahim. Captiva ile gelip koyamaz ama şimdi daha çiftle. Bismillahirrahmanirrahim. Kimi kere bu ise müracaat kurasıyla bize. Chiroyli qilib beramiz hammasini akkuratni qilib.